Assalomu alaykum, hurmatli mijozlar. Bizda Samsung Galaxy A56 5G modeli keldi. 8 ga 256 talik bo'ladi. 3 xil rangi bor. Qora rangi, grey rangi, oliva rangi, yangi chiqqan rang. Garantiyasi 1 oy bo'ladi. S25 Ultra modellarimiz keldi. Titan Black, Titan Grey rangi. Kalisasi bor, Optimga donaga kelishtirib qilib beramiz. A17 ni 256 taligini olib kelib qo'yganmiz. Garantiyasi 1 oy. Ko'ki bor, grey bor, qora rangi bor. 8 ga 256 talik. И kelgan A36 modelimiz ham kelgan. 8 ga 256 talik, 1 oy garantiyali bo'ladi. Qora rangidan bor. Abu Saxiy R66 do'kon.